Bismillahirrahmanirrahim. Sin qorong'i kunim. Menim oyday yoqdi yuzim yo'q. Kirib gul orasina nishlim. Onda yuririm yo'q. Ayrilishu utunda qoldim. Do'stlar, ni qilarman? Meni maqsadqa yetkirerga yurtir yo'ldoshim yo'q. Bu dunyo tuzan imish. Nishik men o'rin topurman. Fikr qilsam, ey tug'anlar, yurirlik hech donam yo'q. Adamning jimishi bola imish deylar bu dunyoda. Menda yo'qdir bola, qoratan men, shunga jonim yo'q. Kishining bo'lsa bolasi, onaning ishlari tinish. Menim milkimda, hoy do'stlar, hech bir jon jihanim yo'q. Soyadi men, bilgilidir. Doğam dertke darmandır. İşimde min tatlı hıyal, bir balam, canım yoktur.